Barchangizga assalomu alaykum. Sizlar bilan Lazbek hamda Lazbek o'z kanali. Bugun gaplashadigan mavzuimiz juda ham o'sha dolzarb mavzu. Iltimos qilardim barchalaringizga qo'llab-quvvatlashni, mana shu Uzabzor, ya'ni Muhammadjon akamizni hozir juda ham og'ir vaziyatda ekanlar. Nimaga mana shu 2 kun ichida videorolik chiqara olmaganimni sababini aytib o'tay. Bog'lana olmadim. O'sha kuni 2-dekabr kuni o'zi Samarqandga kelgandilar. Samarqandga telefonlashib men kutib olgandim. O'sha kuni mashina bozorga bordik. Mashina bozorida o'sha sizlarga foydali bo'lgan videorolikni ular o'zlari kanallari uchun, men o'zim kanalim uchun birgalikda tayyorladik. O'shandan so'ng birga tushlik qildik Muhammadjon bilan, do'stim bilan. Ya'ni tushlik qilgandan keyin u kishi o'sha to Farg'onaga borguncha 5 soatlik yo'l. Shuning uchun vaqtliroq yo'lga chiqishim kerak deb aytgandilar. Yo'lga kuzatib bordim. Soat taxminan 1lar edi, 1larmi 1dan o'tgandi uje. 1dan o'tgandi, men kuzatib bordim u kishini. Keyin uje xayrlashdik. O'shandan so'ng men o'sha postni ko'rganimda uje soat 4:30 dan o'shgandi. 5lar atrofida o'sha mana shu rasmdagi post qoldirgan ekanlar YouTube'da, ya'ni birga Azizbek degan ukalari bilan, o'zlarini ukalari bilan birga kelgandilar. O'sha mana shu postni ko'rganimdan keyin hayron bo'ldimda, сразу telefon qildim, qilmoqchi bo'ldim, сразу bog'lanmoqchi bo'ldim, telefonlari o'chiq edi ikkalarining yoki ham telefonlarga umuman tushib bo'lmadi, bog'lana olmadim. O'shandan so'ng kommentariyada odamlar yozishdi, menda Instagramda, Telegramda mana savollar to'lib yotdi. Bog'lanish bugun ertalab bog'lanib bo'ldi u kishi bilan, Muhammadjon bilan. Men hozir suhbatni qo'yib beraman, birgalikda ishlaymiz, keyin nima bo'lgani haqida birgalikda gaplashamiz. Siz qanday bo'ldi, siz batafsilroq tushuntira olasizmi, vaqtingiz bormi? O'sha videoda aytganman, meni yo'lda ketayotdim Jizzaxda. Aha, Jizzaxda ketayotdingiz. Orqa kapotini ochib qo'yib, radar qo'yib. Lasetni turgan ekan, radar qo'yganini xabarim yo'q. Orqa kapotini ochib qo'ygan, lasetni turgan ekan yo'lda bo'yida. Ichidan gay tushib meni to'xtatgandan keyin, to'xtagandan keyin meni oldimga sekin yurib kelyapti-da, yoshi katta gayini hurmatini qilib, men mashinadan tushib assalomu alaykum deb ko'rishdim. Ko'rishdim, aliga olmasdan, hech qanaqangi meni o'zini tanishtirmasdan, nima sababdan to'xtatganini aytmasdan menga mashinaga qarab bunday qilib imladi. Imlaganida hujjatlarimi deb so'rasam, ha dedi. Ha degandan keyin hujjatlarni berdim. Hujjatlarni berganimdan keyin hujjatlarni olib Lacetti'ga qarab ketdi. Lacetti'ga qarab ketgandan keyin men ustimdagi paltomni kiydim. Paltomni kiyib orqasidan borsam, narigi tomonga o't dedi. Narigi tomonga o'tsam, to'ldiradigan blanka bor-u, yozadigan. Yozadigan blankaga meni familiyamni tillab oldiyev deb yozib bo'pti. Ha, dalolatnomaga. Dalolatnomaga. Aka, shuni yozmang. Nimaga yozyapsiz? Desam, yozaman dedi. Shu ishingiz to'g'rimi, qonuniymi? Desam, ha, qonuniy deb ismimni ham yozdi. Lochimbek Aliqo'ziyevich deb. Sababini yozmadi, nimaga? Sababini tushuntirgani yo'q. Men radarni ko'rganim yo'q. Men nimaga to'xtatilganini bilganim yo'q. Bilganim uchun shart yozyapti-da. Agar shu ishingiz qonuniy to'g'ri bo'lsa, demak, men sizni ham qonuniy to'g'ri ish qilayotgan, qilmayotganingizni bilish uchun tegishli joyga murojaat qilaman deb telefonda video syomka qilishni boshladim. Video syomka qilishni boshlagandan keyin orqa kapotini yopib, ikkala gayi mashinasidan tushib olib, yozishni davom ettirdi. Men to'liq batafsil bo'layotgan jarayonni men yozib ko'rsatdim. Udasi transfer raqamlarini so'radim, ismi familiyasini so'radim. Qarshilik ko'rsatdim. So'raganimdan keyin udostvenan yozib bo'lib, borib mashinaga o'tiraman, mashinaga o'tirib mashinangni olib qo'yaman dedi. Tortib qo'yaman deydi. Nima sababdan tortib qo'yish haqqi, sababini ayting desam, hech qanaqa javob bera olmadi. Javob bera olmagandan keyin mashinadan men sekin orqaga qochganimda 2-3 marta so'radimda, nima sababdan, hech qanaqa javob bera olmadi. Keyin mashinadan tushib keldida, tushib turib shart qo'limdan telefonni mahkam ushlab oldi, yulib oldi. Yulib olgandan keyin urib ketdi bizni. Men bilan ukamni urib nima qilsa qildi. Bu yerda ularni kaltaganimizdan keyin o'tayotgan mashinalarni to'xtatib yordam so'radik. Ular to'xtab guvoh bo'ldi, shu yerda to'xtadi. To'xtagandan keyin u odamlar ko'paygandan keyin so'raganimizda o'sha paytda cho'ntagi yirtildi. Ukam ajratgan, ukamni ham meni ham urgan. O'zi shartta Lacetti'ning ichiga o'tirib qulflanib oldi.
ichkaridan telefonda dokumentlarni ushlab qaraman. Keyin siz syomka qildingiz-a, u kezda telefoningizdan yana. Keyin ukamni telefonidan men yana syomka qildim. Tushunarli, tushunarli. Hozir endi hozir причина nima bo'lyapti? Siz yozdingizmi uni ustidan yo u sizni ustidan yozdimi, albatta. U meni üstümden yazıp meni hazır tekşirip getiyordu, tergo getiyordu, men tergo kılını yaptı. O meni üstümden yaz veriyordu. Siz urgan deyip kalk bu da. Ha. O meni urdu diyordu. Ha, o yok, karşılık görsettimez. O gelip meni urdu diyor yazıyordu. Telefonunu yoktu mu, top verdi mi, yok mu? Telefonunu ver, telefon kanı desem prokuror da hazır etiyordu. Men telefonunu o yandan kaytarıp gülüp o sen diyordu. Men telefonimni olganim yo'q. Telefonimni yo'qotib yuborganim, yashirib tiqib tashlagan qaygadir. Qo'ldan kelgan. Bo'ptilar, yana gaplashamiz. Mana ko'rdinglar, eshitdinglar do'stlar, mana hozir juda ham bir qiyin ahvolga tushib qolganlar do'stimiz. Birinchi navbatda mana shu GAI xodimlariga, ya'ni o'sha yo'l patrul xizmati xodimlariga umuman qoidani bilmasliklari uchun mana shunday chiroyli bo'lgan hozir mana bizlarga qancha rivojlanish bo'lyapti, qancha qonunlar chiqyapti, shular to'g'risida bir pulga olmasdan, mana shunday qonunlarni bir pulga olmasdan o'sha video telefondagi kameralarni olib qo'pollikcha o'z o'sha formasiga suv iste'mol qilgan holda mana shu holatni qilgani uchun qanday jazo berish kerak? Mana shu davlatimizga, bu davlatga qiladigan bu, men o'ylashim bo'yicha bu davlatga qilgan xiyonat deb hisoblayman. Chunki mana shu formani kiygandan keyin, mana shunday lavozimda o'tirgandan keyin albatta qonun doirasida ish ko'rishi shart va majbur deb o'ylayman. Endi bu bitta mana shu imni mana shu xodimga tegishli deb o'ylamayman. Chunki bu o'zi tizimda o'sha mana shu tizimda nuqson bor. Mana shunaqa nuqson, mana shu tizimda nuqson deb o'ylayman. Bu kasallik deb o'ylayman. Bu kasallik mana shu tizimda bor. Chunki men ko'p kuzatganman mana shu O'zbekistonda turib, mana shu yo'lda haydov o'zim ham shoferman, haydovchiman, ko'p yuraman yo'lda, xalq xizmatida mana shu ishlar bilan ko'p kuzatganman. O'zini tanishtirmasdan mana shunday hujjatlarni olib qo'yish, hujjatlarni olgandan so'ng o'zini mashinasiga borib o'tirish yoki boshqa tomonga qarab ketish, bemalol o'zini hujjatini olgandek olib yurish, bu narsani juda ham ko'p kuzatganman. Bu faqat o'sha mana bu avtopatrul degan ko'rsatuv bor. Bu ko'pchilik ko'rsa kerak, hatto internetda ham bor, tiqilib yotibdi mana shu ko'rsatuv. Kamerani oldiga ular kelib falonchay falonchaman, mana shu yo'l qoidasini buzdingiz, agar mashinadan tushsangiz, agar men sizga o'sha radardagi o'sha skorostingizni, ya'ni belgilangan tezligingizni ko'rsatib berishim mungkin deb aytishadi. Aslida-chi? Aslida qanday ahvol? Mana o'zingizlar ko'rib turibsizlar, eshitib turibsizlar. Qanday aslida ahvol? Mana shu tushuntirib berish juda ham qiyin deb o'ylayman bu o'sha voqeani, bu hodisani. Lekin hozirgi vaqtda mana shu inson sizlarning yordamingizga muhtoj do'stlar. Oddiy mana shu videoni tarqatib borishga yordam beringlar. Mana shu begunoh insonni, xalq xizmatida yurgan insonni mana shunday xorzor bo'lib mana shu hozir endi mana agar selektsiya ketayotgan bo'lsa, agar o'sha yo'l patrul xizmati bu do'stimizni ustidan yozgan bo'lsa, bu hozir sarsongarchilikka olib keladi. Ya'ni o'sha Jizzaxga, o'zi Jizzax, ular Farg'onada yashashadi, juda ham uzoq rossiyanasi. Har kuni chaqirishadi. Agar endi Elohim tilab qolardik, mana shu agar sizlarni kimda kim qo'lidan kelsa, qanday yordam qo'lidan kelsa, prokuratura xodimlariga yuborishini, mana shu videoni, mana shu video kerakli o'sha qo'lidan mana shu ishni hal qiladigan insonlarni qo'ligacha yetib borishini iltimos qilib qolardim. Like bosinglar, podelitsiya qilinglar mana shu videoga. Do'stimizni qutqaraylik. Bu ahvolga siz ham tushishingiz mumkin. Men ham mana shu davlatda yashayman, mana shu fuqarosiman, mana shu yerga. Men ham mana shu ahvolga, uni o'rniga men bo'lishim mumkin edi kecha. Men ham mana shu ko'chada yuraman, mana shunday yo'llarda mana shunday GAI xodimlari meni ham to'xtatishadi. Mana shu ahvolga tushib qolmasligi uchun mana shunday qonunga xilof ravishda ish ko'rgani uchun jazoga tortilishini o'sha GAI xodimi urgani uchun, agar urgan bo'lsa urgani uchun albatta jazo tortilishini men ham o'sha tarafdoriman. Hozirgi vaqtga yordamingizga juda ham muhtojmiz. Albatta qo'llab-quvvatlaysizlar degan umiddaman. Bilmadim kim qanday hozir o'ylaydi, men bunaqa video o'zi chiqarmayman, lekin mana hozir chiqaryapman do'stim uchun. Albatta qayerda bo'lsa ham kerak bo'lsa mana shu
videolarni tarqatishga yordam berishga o'sha qo'limdan keladi. Mana shuning uchun hozir mana bu video chiqyapti. Pastda kommentariyada tsilkalari bor, o'sha o'zi qo'ygan do'stim Muhammadjon qo'ygan kanalini o'zining tsilkalari bor. Albatta yordam berasizlar degan umiddaman. Oila a'zolariga ham juda ham qiyin, onalarga, otalariga hozir nohaqlik bo'lyapti. Tushuntirib bera olmayman men sizlarga, do'stlar. Iltimos qilardim. Videoni mana shu joyda yakunlaymiz. Yana oydinlik bo'lsa, yana qandaydir xabar bo'lsa, albatta kutinglar kanalga. Albatta chiqadi. Videoni tarqatishga yordam beringlar. Barchaga rahmat, do'stlar. Sog' va salomat bo'linglar.